Amerikadagi tartibsizliklarda afsuski o'zbeklar ham aralashmoqda. Bu ikki ayolining qilgan ishiga nima deysiz? Qochlik deb o'zini o'zi bildirib qo'yishdi. Yaxshi emas o'g'irlik qilish. Milliy gvardiya askarlari namoyishchilar bilan birdamligini bildirmoqda. Bunday birlikka Tramp qanday munosabatda bo'lishi hozircha noma'lum. Ma'lumot uchun AQShda qora tanli Floydning politsiyachilar tomonidan o'ldirilishi mamlakat bo'ylab yirik namoyishlarga sabab bo'lgan edi. Prezident Shavkat Mirziyoyev Toshkent shahridagi yangi yo'l va ko'prik loyihasi bilan tanishdi. Jami 5.6 kilometrlik yo'l soatiga 3000 ta transport vositasini o'tkazish quvvatiga ega bo'ladi. Loyiha natijasida Sergeli tumaniga transport qatnovi tirbandligi 50%ga, harakat vaqti 20-25 minutga kamayadi. Shu yerda Toshkent shahrining transport konsepsiyasi va investitsiya loyihalari taqdimot ham o'tkazildi. Ramzan Qodirov odamlarni ommaviy chiplashtirish mavzusiga munosabat bildirdi. Checheniston davlat teleradiokompaniyasi bo'lmish Grozniy efirida Ramzan Qodirov 5G minoralari inson salomatligiga zarar yetkazishi bilan bog'liq mish-mishlarni rad etdi va umumiy nazoratda bo'lishlari uchun odamlar ommaviy chiplashtiriladi degan gaplarga ishonmaslikka chaqirdi. Checheniston rahbarining bu mavzuga to'xtalishining o'ziga xos sabablari bor. Avvalroq zamonaviy texnologiyalar tufayli sog'ligi yomonlashayotganidan shikoyat qilgan mahalliy ayolning audio xabari ijtimoiy tarmoqlar orqali tarqalgan edi. Shundan so'ng qo'shni respublikalarda aloqa minoralarini yo'q qilish boshlandi. Odamlar 5G minoralari ularni zararlashi va chiplashtirishiga jiddiy ravishda ishona boshladi. Ramzan Qodirovning ta'kidlashicha, minoralarni o'rnatish mintaqada ham, Rossiya Federatsiyasining boshqa tuzilmalarida ham amalga oshirilmayapti, chunki buning uchun zarur bo'lgan chastotalar ajratilmagan. Uning ta'kidlashicha, 4G har doim butun mamlakat bo'ylab qamrab olinmaydi. Avvalo ular haqida mobil operatorlar bilan muzokaralar o'tkaziladi. Sirdaryoda 6 kishi tibbiyot xodimlarini sababsiz kaltakladi. 4-iyun kuni Sirdaryo viloyatining Sayxunobod tuman tibbiyot birlashmasi tez tibbiy yordam bo'limiga qarashli birlashgan tez tibbiy yordam shoxobchasi navbatchi vrachi va navbatchi feldsheri kaltaklandi. Respublika shoshilinch tez tibbiy yordam ilmiy markazining Sirdaryo viloyat filialida o'rnatilgan KAL markaziga Sayxunobod tumani Do'stlik mahalla fuqarolar yig'inda yashovchi fuqaroning tobi qochganligi bois o'sha mahalla hududidan o'tuvchi kanal bo'yiga tez tibbiy yordam so'rab tungi soat 24:13 da murojaat qilishgan. Natijada Respublika shoshilinch yordam ilmiy markazi Sirdaryo viloyat filiali tez tibbiy yordamning KAL markazi chaqiruvini Sayxunobod tumani tibbiyot birlashmasi tez tibbiy yordam bo'limiga qarashli birlashgan tez tibbiy yordam shoxobchasiga uzatgan. Guliston shahridagi tez tibbiy yordamning KAL markaziga kelib tushgan chaqiriqqa asosan birlashgan tez tibbiy yordam shoxobchasining 20 382 MAA raqamli Damas rusumidagi tez tibbiy yordam avtomashinasida navbatchi vrach va navbatchi feldsher chaqiriq manziliga tungi soat 00:21 da yetib borgan. Chaqiriq manzilida esa 6 nafar mast holatdagi fuqarolar kutib olishgan va yetib kelgan navbatchi feldsher va navbatchi vrachni mashinadan tushishi bilan sababsiz kaltaklashgan. Natijada 1992 yilda tug'ilgan navbatchi vrach bosh miya chayqalishi, o'ng qosh sohasi ezilgan yirtilgan jarohati, o'ng ko'zi gematomasi, ko'krak qafasi o'ng tomonlama yumshoq to'qmasining lat yeyishi tashxisi bilan hamda 1976 yilda tug'ilgan navbatchi feldsher bosh miya chayqalishi, o'ng qo'l kaft suyagining asosidan yopiq sinishi, chap chakka sohasi burun va chap yonoq sohasi yumshoq to'qmalari lat yeyishi, yuqori lab ichki va tashqi yuzasi teri osti gematomasi, o'ng ko'z pastki qovoq sohasi yumshoq to'qmasining lat yeyishi tashxisi bilan Sayxunobod tumani tibbiyot birlashmasining shoshilinch tibbiy yordam bo'limiga tungi soat 2:00 yotqizilgan. Tuman tibbiyot birlashmasi shoshilinch tibbiy yordam bo'limi shifokorlari vrach va navbatchi feldsherga tegishli tibbiy yordam ko'rsatilgan. Ushbu hodisa ishtirokchisi bo'lgan 1980 yilda tug'ilgan fuqaroni tungi soat 2:00 da tuman ichki ishlar bo'limi xodimlari Sayxunobod tumani tergov bo'linmasiga olib kelishganda ular mast holatda bo'lgan.
Mast holatda bo'lgan 1973-yilda tug'ilgan fuqaroning o'ng tizza bo'g'im sohasi yumshoq to'qimasi lat yeyishi va shilingani bois unga tuman tibbiyot birlashmasi shoshilinch tibbiy yordam bo'limi navbatchi shifokori vrach-xirurg Jo'raboy Ashirov tomonidan ambulator yordami ko'rsatilgan. Ayni chog'da ushbu holat yuzasidan Sayxunobod tuman ichki ishlar bo'limi tomonidan surishtiruv ishlari olib borilmoqda. O'zbekistonda chiroyli avtomobil raqamlari 6 toifaga ajratildi va ayrimlarining boshlang'ich narxlari o'zgardi. Vazirlar mahkamasi qarori bilan ayrim chiroyli avtomobil raqamlarining boshlang'ich narxlari va toifalari o'zgardi. Yangi tartibga ko'ra, avval 3 toifaga ajratilgan chiroyli avtoraqamlar endi 6 toifaga ajratildi. Bundan tashqari, ayrim chiroyli raqamlarning boshlang'ich narxlari va toifalari o'zgardi. Xususan 333, 444, 666, 999 raqamlar kombinatsiyasi birinchi toifadan ikkinchi toifaga o'tkazilgan bo'lsa, 003, 004, 006, 008, 009, 030, 040, 303, 400, 404, 600, 900, 909 kabi raqamlar ikkinchi toifadan uchinchi toifaga o'tkazildi. Toshkent shahridagi ikkinchi toifa raqamlarining boshlang'ich narxi agar ular har xil kombinatsiyadagi harflar bilan bo'lsa, bazaviy hisoblash miqdorining 30 baravari. Avval 40 baravari edi. Bir xil kombinatsiyadagi harflar bilan bo'lsa, bazaviy hisoblash miqdorining 40 baravari. Avval 50 baravar bo'lgan edi. Etib belgilangan. Shuningdek, oshirilgan to'lov stavkalari bo'yicha beriladigan avtotransport vositalari uchun ro'yxatdan o'tkazish davlat raqami belgilarining ro'yxati ham e'lon qilindi. Turkiya eshiklarini ochdi. 40 mamlakat, jumladan O'zbekiston bilan aviaqatnovlar tiklanyapti. Turkiya 10-iyundan boshlab 40 mamlakat bilan xalqaro parvozlarni boshlaydi. Bu haqda 4-iyun kuni Respublika transport va infratuzilma vaziri ma'lum qildi. Ushbu oydan xalqaro reyslar boshlanadi. 40 mamlakat bilan parvozlar qayta tiklanadi. 10-iyundan boshlab birinchi reyslar Bolgariya, Qatar, Gretsiya, Bahrayn va Shimoliy Kiprga, dedi u. Turk vazirining so'zlariga ko'ra, birinchi bosqichda Anqara 15 mamlakat bilan parvozlarni qayta tiklash to'g'risida dastlabki kelishuvga erishgan. Hozirda biz Shimoliy Kipr, Avstriya, Litva, Serbiya, Qozog'iston, Albaniya, Belarus, Birlashgan Arab Amirliklari, Moldova, O'zbekiston, Ukraina, Marokash, Iordaniya, Sudan va Italiya bilan kelishuvga erishdik, deya qo'shimcha qiladi u. Ma'lumot o'rnida ta'kidlash lozimki, 1-iyundan boshlab Turkiyada ichki reyslar qayta tiklandi. Mamlakatning asosiy aviakompaniyasi Turkish Airlines 18-iyundan boshlab Yevropaga xalqaro reyslarni amalga oshira boshlaydi. Turkiya koronavirus pandemiyasi sabab barcha ichki va tashqi aviaqatnovlarni to'xtatgan edi, jumladan O'zbekiston bilan ham. Biroq pandemiya vaziyati yumshagach, ikki davlat ham xalqaro turizmga alohida e'tibor qaratdi. Jumladan, kecha bo'lib o'tgan yig'ilishda O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev shunday dedi: "Birinchi yundan boshlab ichki turizmning rivojlanishiga katta e'tibor berdik. Shu bilan birga tashqi turizmda qaysi mamlakat bizni qabul qilishga tayyor bo'lsa, biz ham tayyor bo'lamiz. Biz darrov samolyotlarimizni uchiramiz. Mana Turkiya bilan gaplashyapmiz. Ular tashqi turizmni ochishi bilan biz ham ochamiz." Ayni kunlarda Turkiyada koronavirusga chalinganlarning umumiy soni 166 mingdan oshdi. 4609 kishi vafot etgan, 130852 nafar bemor sog'aygan. Mana har dam hayron etam, bulbuldayin giryon et. O'ziga ip ko'rmas olqish duoni, chorasiz qolganda eslar. Davlat kushi qo'nsa boshinga, sheriklar topilar oshinga. Kimsa oyimasing uchun qildi ayolsaniki. Ayrollar bu hayotning lazzati sog'liqdadir. Yolg'izlikda ranging so'lar, jigar bag'ring qonadolar. Man bugun yetarman ashkun yo'lina, yura yuzim mohiya, jismi jonim manduhiya.
Zimu ikramı bilen Sen yerde yolun yok yok atmasın ben